Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Hozir biz Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasidamiz. Opamiz Ichki ishlar boshqarma boshlig'iga ham shu firibgarlik jinoyati bo'yicha murojaat qilgan ekan, o'zidan eshitamiz. Opa, nima holat? Men 2-aprel kuni tuman, viloyat ichki ishlariga murojaat qilgandim firibgarlik Viloyat nima boshqarma boshlig'i nomiga. Viloyat boshqarma boshlig'ini nomiga ariza qilgandim. Mana 20 kundan oshdi, hech qanaqa chora ko'rishmadi, hech qanaqa natija yo'q. Kimni telefon qildimi shu ariza? Yo'q, hech kim telefon qilgan yo'q. Xullas, arizamni jinoyat alomatlari yo'q deb yopib qo'yyapti. Qayerdan bildingiz uni yopganini? Mana qo'limga qog'oz Ha, hozir berishdi. kirdingiz, Ha, qog'oz kirdim, berdi. Qog'oz berdi. Hech kim siz bilan Hech kim bog'langan yo'q, hech kim bog'langan yo'q, arizamni yopib qo'yyapti. Jinoyat alomatlari yo'q deydi. Nimaga shuncha katta pul bo'ladiyu, bermaydi 3 yildan beri, jinoyat alomatlari bo'lmaydi? Mashinani o'tkazib bergansizlar, to'g'rimi? Ha, o'z xohishi bilan mashinani o'tkazib berganligi uchun jinoyat alomatlari yo'q Xuddi shu deyapti. tartibda viloyat boshqarma boshlig'i nomiga ham, tuman boshlig'i nomiga ham bergansiz. Berganmiz, Tuman Ichki ishlar ha. boshqarmasi boshlig'i. Berganmiz. Ular Hech nima dedi? Kimni telefon Ular ham qilib chaqirdi? Yo'q, qilgan yo'qda, shu Arizangizga arizani javob yopib bermayapti. Yo'q, bermayapti, arizani yopib qo'yishyapti. Ha. Jinoyat alomatlari yo'q Ichki ishlar deyapti. boshqarma boshlig'idan shu video murojaat orqali nima degan bo'lasiz, opa? Endi haqqoniy chora ko'rsin. Qanday jinoyat alomatlari bo'lmaydi? 3 yildan beri pulimizni ololmaymiz, qanday jinoyat alomatlari bo'lmaydi? 11 000 dollar dedingizmi, qancha? 11 000 dollar, 2000 bergan, 8000 qolgan. 8000 dollar qolgan, 8000 dollar. Hurmatli kuzatuvchilar, komment izohlarga fikringizni yozib keting. 8000 dollarga jinoyat qo'zg'atish kerakmi, kerak emasmi? Firibgarlik alomatlari bor deyilyapti. Opamiz aldov yo'li bilan pullarni olgan, shu kunga qaytarmayapti. Mas'ullardan mas'uliyatli bo'lishligini, qonunda belgilangan tartibda fuqarolar murojaatini o'zlari bilan birgalikda tegishli tartibda ilova qilgan video materiallari, video materiallaringiz bor, video Bor. materiallari, tegishli hujjatlar bilan qabul qilib, tegishli qaror qayta ko'rib chiqishingizni iltimos qilgan bo'lasiz. Rahmat katta.